Desaydaxon, obedga o'rama qilaylik. Ayo, makron qilib qo'yaylik. Tug'ilganingdan beri mana shu o'rama mont qilaylik desam, makron qilaylik deysan, ha, tavba qildim. Chaqir hammasini, dangasalar. Qizlar, Ha. Bugun to'chini o'raman. Yaxshiyam bo'ladigan bahona bor. Keyin ayo chiqing. O'rama qilarkansizlar. Bitta gap aytaymi? O, nima qilishyapti bular? Ish tugadimikin? Endi chiqib ko'raymikin, a? Boling, qani. Uxlayapti. Cho'sh oldim. Xo'p. Chiroyli chiroyli to'rg'iylar. Ko'rgan odam havas qilsin. Yoshligimda shunaqangi o'rama montilarga to'rg'ardim. Hamma havas qilardi. Gapirganda nima? Shetda sizni leklames bo'lishi mumkin. Qaysi viloyatda nima deyiladi bilmayman, lekin Marg'ilonda mont qozonda listini jum biladi deyiladi. Kommentariyaga yozib ketinglar sizlarda nima deyilishini. Yaxshiyam o'rama qilaylik deganim. Voy tavba qildim, biz o'tiribmiz anqayib. Voy, tugadimi o'rama? Tugadi. Yaxshiyam o'rama qilaylik deganim, zo'rg'a turgan ekansizlar, a? Voy qarang, a.